Hello, friend. А, хорошо. Bilmasam, Peterdaman shu uchundir. Ha, может быть, qiz boladir dedim-da. Ne, hozir bitta qizmi, u kim u o'sha keldi? Sizmi o'sha? Tavba. Ha? Boshqa profildan kelyapti. Diyora deb yozilgandi. Ertalabdan asabbuzarlik kerak emas. Tavba. Menga kerak emas lekin. Asabimni buzib, kim kimlar uchun. Ey, pistok kiyim. Kim kimlar uchun. Nima ish qilasiz? Mashinangiz zo'r ekan. Assalomu alaykum. Rahmat, yaxshi. Ey, namday bo'lib qolibdi. Nega? Bilmayman. Ko'p turgan. Ha, necha kundan beri turadi. Uydan olib keldim. Ha, esi ko'p tursa darrov namlanadi bular. Namlanadi. Yomon nozik narsa shu. Quruq joy. G'o'z hamma narsani shunga qo'yishadi. Keyin Gapirib chiqishib. Ko'rasanki, bozorlarda ham shunaqa xaltada turadi. Ha, Petergachi. Peterda ham? Yashilchalar solib qo'yadilar-ku. Reklama uchun u. Assalomu alaykum. Reklama uchun deydi. Ну, хорошо, reklama uni saqlash xaltaga. Ha? Nam kirib o'tib turish kerak u yoqdan bu yoqqa. Orasidan. Ha, bu salafanga turuvdi lekin. Og'zi yopiq. Ha, bo'ldi uchun. Nam o'tib turish kerakda u yoqdan bu yoqqa buni. Assalomu alaykum. Mebel qilaman, kreslo bilan qarab. Oy. Suratga. Mebelni sexdan Eng yomon narsalar yasashadi, Bering, bering. shundan kley yopishtirib. Na, tirnoqchalar qilaydi, biza borku, bunday qilib. Uni qarang. Молодец. Yo, men ana Bering, bering, nima mana gap? bunaqa qilib super kley, pistolet kley, kleyni hali ham topolmayapmiz. Nima deb yozar ekan? Men shuni internetga yozishim kerak. Ну, eshitganman. Qayerdaligini bilmayman lekin. Shu. Nimani qanday ko'rsangiz qo'shasiz, tushunmadim. Nimani qo'shasiz? Nimani ko'rishingiz kerak, ey? Men kecha ochdim. Men ham bilmayman, men ham bugun kirib o'tiribman, aka. Men ham bugun ochdim. Men o'zim ham bilmayman. Kameracha bor ekan, shu kamerachani bosdim, prямой efir bo'ldi. Shuni ochib o'tiribman. Привет, привет. Ha, efirni. Qiynalib ochib mana ichini qarab. O'sha aytyapman, o'lib ketsin shuncha pulga olingan narsa. Kameracha bor aka, o'sha ustini bosasiz, efir bo'lsa kerak. Men ham shunday qildim, efir ochildi-da. Men ham bilmasdim. Assalomu alaykum. Dinara ismi. Paketni oldini ochib qo'yishim kerak. O'sha og'zi yopib turibdi. Xuddi birov o'g'irlab ketayotgandek. Assalomu alaykum. Nima kulasiz, Xatika? Ha. Tanishganimdan xursandman. Aka. Bugundan kirdim, o'rganamiz-da biza ham endi qani. Ведущий bo'lamiz, pul ishlaymiz. Xatika, siz kirmaganingizda anovlariz shuncha katta turib, ramkachalar, otchalar, ohuchalar turibdi. Siz bizga o'rgating. 95. Biza bechoralar bilmaymiz. Podarkalarni ko'p tashlaverganingizdan 60 bo'lib ketgansiz. Katta profil. Goodbye.